Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bizda mana xudo xolasa bitta sut emadigan buzog'imiz bor. Simental bu, toza erkak. Xudo xolasa. Sut emadi. 1,5 oylik buzoq. Korobkalari nihoyatda chiroyli, xudo xolasa. Sotiladi buzog'imiz. Toshkent viloyati Parkent tumani Gulbog'da, Kultepada. Pastda nomer qoldiramiz, xudo xolasa. Tanijoni sog' buzog'i. Kuchi ketmagan boshqa. Sotiladi buzog'imiz. O'rtoqlar, bu narxiga keladigan bo'lsak, buzog'imiz narxi 20 million. Qiziqayotganlarga, qidirganlarga, buzoq qidirganlarga tashlab qo'ysanglar, xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Bexijolat, bemalol. Buzog'imiz erkak.